Ben kültür olamam. Ana patinken kimen kut. Olsun. Ben kutlam ona kule. Bizler öyleyimiz ki hatın fakat yine o'sha belimizde kuvvet var, belimizde kuvvet var paytda kereydi bo'yliymiz. Yo birodarlar. Xotin mana shu dadalarimiz yoshlariga yetganda ayniqsa xotin kerak bo'ladi. Nimaga? Qaysi birimiz xotinimiz bilan o'tiramiz, bir dasturxon ustida o'tiramizmi? Soatlab o'tiramizmi? 5 minut o'tiramiz, bitta asab ketaga degan gapni yo u gapiradi yo biz gapiramiz, urushli to'polang qamay ketdi hamma janjal. O uyga qamalib qolganda ko'chaga chiqa olmaydigan yoshga yetganda juft kerak birodarlar. Eri xotin gaplashib o'tirib, kunni qanaqa o'tganini ham bilmasdan bir faizda o'tadi. Kim o'tirdi hozir bular bilan? Birodarlar, bu nikoh deganda faqatgina jinsiy aloqa, daligi jismoniy hirsni qondirish uchun emas. Bu nikoh birodarlar dunyoda eng muqaddas bo'lgan Alloh taoloning bergan ne'matidir birodarlar. O'shaning uchun mana bu dunyoda nikoh qancha mustahkam bo'lsa, qancha bir-birlarini qadriga yetsa, qancha bir-birlarini o'sha Alloh taolo rozi bo'ladigan amallarda yordamchi bo'lib, maslahatchi bo'lib yashasa, ana shu dunyoda bog'langan nikoh oxiratda jannatda ham birga bo'lishiga va'da bor birodarlar. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ololmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib, oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, iloyim. İnşallah.